Antivirus hamma uchun. Kelasi oy boshidan Qozog'istonda ommaviy vaksinatsiyalash boshlanadi. Dastlabki bosqichda 2 million odam emlanadi. Umuman olganda yil oxirigacha taxminan 6 million odam vaksina oladi. Birinchi navbatda tibbiyot xodimlari, o'qituvchilar, talabalar, surunkali kasalliklarga chalinganlarga e'tibor qaratiladi. Bugun hukumat yig'ilishida xavfli virusga qarshi chora-tadbirlar haqida so'z bordi. Vazirlar mahkamasi rahbari Asqar Mamin tegishli tashkilot rahbarlariga ommaviy emlashga tayyorlanishga oid qator topshiriqlar berdi. Денсаулық сақтау министрлігі әкімдіктермен бірге медицина ұйымдарын 1 ақпаннан бастап Sog'liqni saqlash vazirligi hokimliklar bilan birga tibbiyot muassasalarining 1-fevral kuni boshlanadigan aholini ommaviy emlash boshlanishiga tayyorgarligini ta'minlashi zarur. Barcha emlash punktlarida vaksina saqlash uchun tegishli qurilmalar o'rnatilishi shart. Tibbiyot xodimlarini o'qitish lozim. Bir hafta ichida emlash punktlari tayyorligi va vaksina mavjudligini nazoratga olishni topshiraman. Vazir Aleksey Tsoy aytishicha, mamlakatda COVID-19 tarqalishi bo'yicha vaziyat murakkab. Sariq zonada 2 viloyat bor, qizil zonadagi 5 mintaqa. Nursulton shahri, Pavlodar, Aqmola, Qo'stanay, Atirov viloyatlariga bugun Shimoliy Qozog'iston ham qo'shildi. Hukumat yig'ilishida Sog'liqni saqlash vaziri Aleksey Tsoy koronavirus tarqalishiga oid qator ssenariylar bo'yicha prognozlarini aytib o'tdi. Вероятный пик регистрации случаев возможен уже в конце марта этого года. Koronavirus tarqalishi bo'yicha eng yuqori ko'rsatkichlar mart oyi oxirida kuzatilishi mumkin. Optimistik ssenariyga ko'ra, kunlik kasallanish holatlari 3000 tagacha yetadi. Jami 24 000 kasalxona o'rni talab qilinadi. Bunday vaziyatda qat'iy karantin cheklovlarini kiritish shart emas. Real va pessimistik ssenariylarga ko'ra, kuniga 6 va 9 000 holat ro'yxatga olinadi. 45 000 tagacha kasalxona o'rni talab qilinadi. Ya'ni kvega chalinganlar uchun ko'zda tutilgan 52 000 o'ringa yetmaydi. Biroq sog'liqni saqlash tizimiga haddan tashqari katta yuk tushmasligi hamda sifatli tibbiy yordam ko'rsata olish uchun qat'iy и карантин чора-тадбирларини жори этишга тўғри келади. Во избежание перегрузки системы здравоохранения и обеспечения качественного медицинского обслуживания. Hukumatda ma'lum qilinishicha, yurtimizda ishlab chiqarilayotgan vaksina klinik sinovlarning 3-chi bosqichida samaradorligi 96%. Ayni vaqtda Rossiyaning Sputnik 5 vaksinasi ham sinovdan o'tyapti. Bundan tashqari vaksina chiqarish uchun GMP standartiga mos biofarm zavod qurilmoqda.